Videoga olish ham qiyin bo'lib ketyapti, hayajonlanib ketyapman. Assalomu alaykum, dunyodagi eng yaxshi odamlarim, yaxshimisizlar? Shu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, yurakchani bosib, bitta qizartirib qo'ying. Ungacha man mana shu zinani sizlar uchun bitta обзор qilib beraman. Xudo xohlasa, uni chiroyli qilib bitirib oldik. Aqlli zinalarimiz ketdi, уже chiqqanimizcha yonib turibdi. Xudo xohlasa, ozgina vaqt o'tgandan keyin chiqqan tomoningizdan boshlab o'chib kelaveradi. Ozgina kutamiz. Hop, mana endi biz tushamiz. Bismillah. Hop, bu kontrollerimizni xohlagan tezligimizga yoki yonib o'tishini xohlagan vaqtimizga qo'yib olsak bo'ladi. Keyin doimiy holatga mana shu bir bilan eng oxiridagi zina xira bo'lib yonib qoladi. Mana yurgandagi holatida harakatga bosladingiz, bu yoq taralashib qoladi. Buni o'chirib ham qo'ysangiz bo'ladi, bundan ham xiralashtirib yoki bundan ham xiralashtirib qo'ysangiz bo'ladi yorug'ligini. Videoga olish ham qiyin bo'lib ketyapti, hayajonlanib ketyapman. Xullas akalar, shunday xizmatlar kerak bo'lsa, xudo xohlasa murojaat qilinglar, chiroyli qilib bitirib beramiz inshaalloh. Salomat bo'linglar.